Assalomu alaykum. Yaqin daqiqalar ichida Xala Madrid Asia kanali siz bilan. Chempionlar ligasi boshlandi. Real Madrid atrofidagi eng qaynoq xabarlar markazida bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling va bizga motivatsiya bo'lish uchun like bosing. 2022-23 yilgi Chempionlar ligasi guruh bosqichidagi dastlabki uchrashuvda Real Madrid Celtic klubiga qarshi raqiblik qilish uchun Glasgow'ga safar qildi va yirik 0-3 hisobida mezbonlar ustidan zafar quchdi. Uchrashuvning dastlabki bo'limida Karim Benzema jarohat olib maydonni tark etdi va Eden Hazard o'rnini bo'shatib berdi. Hamda biz birinchi bo'limda hech qanday gol ko'rmadik. Hisob 0-0. Tomonlar murosa ko'chasini tanlashdi. İkinci bo'lim startidan 11 daqiqa o'tib Vinicius Junior Federico Valverde'ning fantastik uzatmasini golga aylantirib hisobni ochgan bo'lsa, 60-chi daqiqada xorvatiyalik maestro Luka Modrich katta sahnaga chiqib, oyog'ining tashqi qismi bilan Celtic darvozasini ishg'ol qildi va hisobni 0-2 ko'rinishiga keltirib qo'ydi. 3-chi gol ham bizni uzoq kuttirib o'tirmadi. Eden Hazard 77-chi daqiqada qaytishini gol bilan nishonladi. Carvajalning uzatmasidan so'ng u gol urdi. Hisob 0-3. Uchrashuvda boshqa gol ko'rmadik. Shu bilan jamoamiz Glasgow'dan g'alaba bilan Madridga qaytadigan bo'ldi. Uchrashuvdan so'ng Carlo Ancelotti Karim Benzemaning jarohati borasida: "Menimcha Karimning jarohati jiddiy emas. Hammasini ertangi test aniqlaydi", deydi italiyalik murabbiy. Bugun sizga yetkazib bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Xala Madrid, biz birgalikda katta jamoamiz.